obodlik ko'ngildan boshlanadi. Bahorning 1-kunidan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida tozalik va ko'kalamzorlashtirishga qaratilgan xayrli ishlar uyushqoqlik bilan boshlandi. Bejizga tozalik sog'liqning garovi deb aytilmagan. Olib borilgan obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlarida yo'l patrul xizmati xodimlari faol ishtirok etdi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hududida olib borilgan ishlar samarali tashkil etilib, barcha yumushlar atrof muhitni toza va orasida maskanga aylantirish mazmunida tashkil etildi. Obodonlashtirish doirasida amalga oshirilayotgan tadbirlarga barcha birdek o'z hissasini qo'shdi. Daraxtlarga shakl berilib, atrof muhit saranjom sarishta holatga keltirildi. Har bir maskan toza va ozodalik tadbiridan chetda qolmadi. Kuningdan bir kuning qolsa ham ko'chat ek deya bejizga aytilmagan. Zero ertangi kunga ishonch ruhi bilan yashash bu insonga xos fazilatdir. Obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari davom etmoqda.